بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aziz birodarlar, qadrli aka uka opa singillar, bugungi navbatdagi suhbatimizni boshlaymiz. Navbatdagi suhbatni boshlashdan oldin qo'shni qardosh yurt ikki tilda gaplashadigan bir millat, turkiy millatlarga aloqador bo'lgan qozoq birodarlarimizning boshiga kelgan musibatni, ularga yetgan og'ir kunlarni hamdardligini bildirmoqchiman. Haq subhanahu va taolo qozoq birodarlarimizga sabr jamil bersin, qilgan sabrlariga ulkan ajr jazillar ato qilsin. Vafot etganlarni Alloh taolo rahmatiga olgan bo'lsin. Ortlarida qolgan musibat zadalarga Haq subhanahu va taolo yaxshi xoyri xalaf o'zi ato qilsin. Bunday musibatlar bir millatning boshida bo'lar ekan, albatta barcha musulmon xalqlarini qalbida biroz og'riq uyg'otadi. Haq taolo bu og'riqni o'rnini yaxshiliklarga o'zi to'ldirsin, aylantirsin. Xo'p, bugun Fiqhul Akbar darsimizdan inshaalloh taolo navbatdagi matnlarni o'qib boshlaymiz. Fiqhul Akbar kitobining sharhi, Aliyul Qorini sharhlarini o'qib ketayotgan edik. Avvalgi darslarimizda 19 ta dars bo'pti. Qayta ko'rib eshitib borilsa, inshaalloh bugungi darslarimizda ham Alloh nasib qilsa manfaatlar olishga umidimiz bor. Undan tashqari Haq subhanahu taoloning o'zi tavfiqini ziyoda qilsin, qalblarimizni ixlosga to'ldirsin, tillarimizdan haq joriy bo'lishligini nasib qilsin. Ahli botilning, ahli bid'atning toyilishligidan barchalarimizni o'zi asrasin. Ahli sunna val jamoaning manhajida sobit qadam bo'lib davom etishligimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Bismillahir rohmanir rohim. Matndan o'qiymiz. Wal Qur'an fil masahifi maktubun va fil qulubi mahfuzun va alal alsuni maqruun degan matn. Qur'oni Karim haqqiga keldik. Qur'oni Karim nima? Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taoloning kalomi ekan, uni qanday sifatlaymiz? Haq subhanahu va taoloning kalomini qanday e'tiqod qilamiz degan tushunchalarni, ya'ni sharhi boshlandi. Aliy qori aytibdilarki, ayl al-man'ut bil furqon al-munazzal ala aynil a'yan va zayyana al-insan illa anna al-murada bihi ها هنا كلامه النفسي ونعده الإنسي وهذا الإطلاق لأن معناه يفهم بواسطة مبناه فالمعنى أن كلامه سبحانه الذي نعده المعظم شأنه. قرآن الكريم فرقان صفات بلن صفات لنجان فرقان ديجان حق بلن باطلن أجرت بروج نرسك أيتلاده. Furqon farq qiluvchi degani. Nimani farq qiladi? Qur'oni Karim haq bilan botilni farq qiladi. Shuning uchun Qur'onning masdar, Alloh subhanahu va taoloning bandalarining hidoyati uchun ilohiy vahiy sifatida payg'ambar alayhi salatu vasallamga nozil qilishi, bu vahiy bizning o'rtamizda asosiy mezon, asosiy farqlovchi, ya'ni tarozi ekanligini bilishimiz kerak. Chunki juda ko'p odamlarga hayotda e'tibor qilsangiz, o'zlarining shaxsiy tushunchalarigina haq ko'rinaveradi. Birovning haqqini yeb qo'yib ham, birovning haqqiga tajovuz qilib ham o'zini haq deb yurgan bir qancha odamlar bor. O'sha odamlar o'zining haq yoki nohaqligini Qur'oni Karimning mezonida o'lchasagina dunyoda birovning haqqidan qutuladi. Oxiratda buning javobgarligidan omonda qoladi. Bo'lmasa, furqon bo'lmasa, qo'lida haq bilan botilni ajrata oladigan ilmiy manba bo'lmasa,
inson dunyoda juda katta xatolarga tushib, juda katta zulmlarni qilib, adolat qilyapman deb o'ylaydi. Mana shu ma'noda Qur'oni Karimni Alloh subhanahu va taolo sifatini Furqon dedi. Alloh subhanahu va taolo bu Furqonni Qur'ondan ko'zlangan maqsad nima ekanligini Alloh taolo Qur'on dedi. Ba'zi o'rinlarda Furqon dedi, bir xil ba'zi o'rinlarda zikr dedi. Ularning barchasi Allohning kalomidir. U qanday kalom desa, kalamuhun nafsi. Ya'ni kalomi nafsi u. Ya'ni ma'nosi kalomi nafsining asl ma'nosi Qur'oni Karimni Alloh subhanahu va taolo zotida qoyim bo'lgan sifat ekanligini bildiradi. U ma'noni banda qanday tushunadi desa, o'rtadagi vositalar sababli tushunamiz. Ya'ni biz Qur'onni aynan Allohning sifatini o'zini qamrab oladigan imkoniyatga ega emasmiz. Ya'ni Allohning o'zini ko'rishlik imkoniyatimiz bo'lmagani singari, Alloh subhanahu va taoloning o'zi sobit qilgan sifatlarini biz ilmiy mushohada bilan ihota qila olmaganimiz kabi Qur'oni Karimni Allohning kalomi ekanligini aynan kalomi nafsi sifatida ihota qila olmaymiz. Biz banda ojizligimiz sababidan bizga tushunadigan suratda vaziyatda Alloh subhanahu va taolo kalomini nozil qildi. O'sha o'rtadagi vositalar to'g'risida Abu Hanifa rahimahulloh alohida gaplarni keltiryaptilar. Fil masahifi maktubun, ya'ni mushaflarda, Qur'oni Karimni mushafi, ya'ni sahifalangan kitoblarda, kitoblarning ichida maktub yozilgan. U vosita, ya'ni biz mushafi sharifni, sahifalangan kitobni ichidagi harflarni o'qib, uning ma'nosida Alloh subhanahu va taoloning kalomi, zotiy sifati ekanligini tushunamiz. Va fil qulubi mahfuzun deyaptilar. Qalblarda yodlangan. Qalbimizda yodlashlik inson tug'ilgan zahoti qori bo'lmaydi. Qur'onni o'zidan o'zi qalbida chiqib qiroat qila olmaydi. U tajriba kerak, o'qish kerak, yodlash kerak, qalbiga buni joylashtirish kerak, ko'p takror qilib zehnida ushlab yurish kerak. U nima? Yodlangan narsa, qalblarda yodlangan narsa u. Va alal alsuni maqruun, tillarimizda qiroat qilingan narsa. Qur'oni Karim Allohning kalomi, kalomi nafsi, mushaflarda yozilgan, qalblarimizda mahfuz qilib yodlangan, tillarimizda qiroat qilingan narsa bu. Endi bu joyda endi ko'p sharhlarni aytibdilar. Ba'zilar Qur'onning o'sha mushaflarda yozilgani, oyatlar, harflardagi holati majoz, haqiqati Allohga ayon degan gapni gapirgan, buni Maturidiylar botil gap deyishadi. Bunday gap yo'q. Alloh taoloning kalomi haqiqiy ma'noda kalom. Faqat u kalomning kalomi nafsi desak, Qur'onning boshqa oyatlariga zid ketib qolmaymiz. Islom ummatining o'sha 4-asrlarga kelib ahli sunna val jamoaga bo'lgan xuruj fikriy hujumlarni himoyasida Imom Maturidiy, Imom Ash'ariylar mana shu tushunchalardagi odamlarni fikrini to'g'rilaganlar. Ya'ni o'rtadagi vasatiy yo'lni topganlar. Ta'rifotlarni to'g'ri berganlar va ahli sunnaning ta'rifotlari to'g'ri tushunilgani uchun har qanday adashgan toifalarga ular ahli sunnaning aqida tushunchalari bilan javob bera olganlar. Kalomi nafsi deyilsa, boshqa oyatlardagi ma'nolarni inkor qilib qo'yilmaydi. Kalomi nafsi Allohning kalomi, lekin sahifalarda maktub yozilgan, qalblarda yodlangan, tillarda tilovat qilingan, bular haqiqiy Allohning kalomini ma'nosini ifoda qiladi bular. Faqat bular vosita. Inson o'laroq biz uni o'qib o'rganishimizdagi vosita bular. Va alan nabiy sallallohu alayhi va alihi va sallam munazzalun. Ikki xil deyaptilar, bitta xfif va tashdid.
munzalun deb o'qisagan bo'lar ekan, munazzalun deb o'qisagan bo'lar ekan. Nimaga ishora desa, Qur'oni Karimning nuzuli ikki xil usulda bo'lgan. Ya'ni nozil bo'lishligi. Birinchisi, Alloh subhanahu va taolo uni Lavhul Mahfuzdan Laylatul Qadr kechasi alohida nozil qilgan birdaniga. Birdaniga. Hammasini o'sha naqshi harfi ya'ni logo bilan farishtalarni imkoniyatiga nozil qilgan. Buni Qur'oni Karim Qadr surasida anzala kalimasi bilan ishlatgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Laylatil qadr kunida biz Qur'onni nozil qildik deyapti. Anzala kalimasi daf'atan butun uchun nozil bo'lsa anzala deyiladi. Nazzala bo'lsa keyin o'sha Lavhul Mahfuzdan Nabiy sallallohu alayhi va sallamga hodisalarga ko'ra, voqealarga ko'ra bitta oyat, bitta sura, 10 ta oyat, 8 ta oyat qilib asta-asta 23 yilda nozil bo'lishligini arab tilida nazzala deyiladi. Bo'lak-bo'lak nozil bo'lishligi. O'shaning uchun ikkala qiroatni joiz deyaptilar, ya'ni ikki xil o'qishlikni. Va alan nabiy sallallohu alayhi va alihi va sallam munazzalun ham to'g'ri, munazzalun nazzaladan. Munzalun bo'lsa anzaladan. Anzala yunzilu, munzilun, munzalun nozil qilingan, ya'ni. Demak, Nabiy sallallohu alayhi va sallamga nozil qilingan sahifalarda yozilgan, yana tillarda qiroat qilingan, qalblarimizda mahfuz yodlangan narsa Qur'on, Allohning Qur'oni, kalomi. Bundan qaysilarini biz maxluq deymiz? Asli Allohning kalomining maxluq emasligini qanday isbotlaymiz? Ahli sunna qanday javob beradi bunga desa, Abu Hanifa radiyallohu anhu aytibdilarki, va lafzuna bil qur'ani makhluqun. Qur'onni o'sha biz aytayotgan sahifalardagi Qur'on, yod olganimizdagi Qur'on, tilimiz bilan qiroat qilayotgandagi Qur'on, Nabiy sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lib, Nabiy sallallohu alayhi va sallam sahobalarga qiroat qilib berayotgan Qur'on lafzimiz Qur'on bilan makhluq. Ya'ni lafzimiz Qur'on bilan degani Qur'onni o'qishdagi lafzimiz, ya'ni Qur'onni o'zini makhluq demayapman. Qur'onni o'qishdagi lafzlar makhluq. Chunki alif, ba, ta, fa, jim kabi harflardan, iboralardan tashkil topgan va u endi yaratilayotgan, endi paydo bo'layotgan jumlalar bilan qiroat qilyapmiz. Bular barchasi makhluq. Qur'on emas. Qur'on deb o'qiyotganimizdagi lafzlar makhluq. Qadim zamonning o'sha trollari, bugungi kunda troll bo'lib olgan bu childirmachi shoshilar, qadim zamondagilari. Bugun bular shuni aytishyapti. O'sha lafzni ham Allohning kalomi deyishgan. Jumla tuzishligini ham, harfni ham Allohning kalomi deyishgan. Makhluq emas, g'oyir makhluq deyishgan. Bir tomoni, ikkinchi tomon Mu'tazila lafzimiz ham makhluq, Allohning kalomi ham sifati ham makhluq deb olishgan. Biz o'rtada nima deymiz? Allohning kalomi makhluq emas va lafzuna bil Qur'oni makhluqun, talaffuzimiz makhluq. Va kitobatuna va qiroatuna lahu makhluq, Qur'onni o'qishdagi qiroatlarimiz, Qur'oni Karimni mushafga yozishlarimiz, harflarimiz, kitobatlarimiz nima? Makhluq. Makhluq. Wal Qur'an g'oyir makhluq. Abu Hanifa aytibdilarki, Qur'on g'oyir makhluq. Qur'onni o'zi makhluq emas. Ay kalamuhun nafsi va na'tuhul qudsi. Alloh taoloning kalomi nafsisi, ya'ni Allohning zotida qoyim bo'lgan kalom makhluq emas. Qudusiy sifati makhluq emas. G'oyri makhluq. Ay wala hala fil masahif wala ghayraha wa zalika anna kull man ya'muru wa yanha wa yukhbiru amma mada
يجد في نفسه معنى يدل عليه بالعبارة أو يشير إليه بالكتابة أو الإشارة. اللي قرأت يبتلر يعني الله سبحانه وتعالى كلام صفته وأزغر ميده يعني متكلم يعني gapiradigan mahluqlarni yaratgandan keyin vahiy jo'natganda paydo bo'lgan sifat emas u. Alloh taolo gapiruvchi sifati, kalom sifati sobit bo'lgan, zotida qoyim bo'lgan zot uni Allohning kalomini bandalar bandalik jihatidan, bandaning ehtiyoji borligidan bandalar ishlatgan vosita orqali Alloh taolo buyruqni buyuryapti, nahiyni qaytaryapti, masalan namoz o'qi deyapti, zino qilma deyapti, otarchilik qilma deyapti misol uchun. Shunga o'xshagan narsalarni buyuryapti. Buyruqlar o'tgan zamonda, kelasi zamonda ishlatilyapti. Yoki o'tgan zamonga aloqador xabarlarni beryapti Alloh subhanahu va taolo. O'tgan zamonda bo'lgan voqealarni. Bularning barchasining ma'nosi kalom sifatining o'zida qoyim. Sifatda qoyim bular. Faqat bandaning nisbiy hayotiga tegishli bo'lgan voqealarda iboralar bilan Alloh subhanahu va taolo bizlarga bildiryapti. Iboralar bilan yoki kitob harfga o'xshagan ishoralar bilan Alloh o'zining kalomini bandalariga bildiryapti. Kalomning ma'nosi, kalomning nafsiy o'zi Allohning zotida qoyim bo'lgan sifat hisoblanadi. Endi bu joyda ash'ariylar mazhabi bilan maturidiylar mazhabi orasidagi lafziy ba'zi ixtiloflarni keltirib o'tganlar, bular bularning o'rtasidagi ya'ni farq lafziy farqlar. Shu joyda bir narsani aytib ketaylik. Maturidiy mazhabini o'sha 333 sanada vafot etgan bo'lsalar, hijriy. Keyinchalik u zotning shogirdlaridan makhul degan insonning nabiralari yoki abiralaridan Abul Mu'in Nasafiy degan zot dunyoga kelganlar Nasafda. Yaqinda qarshida 2 kun bo'ldi. Butun dunyo xalqaro ya'ni konferensiya bo'ldi, mu'tamar. Bu mu'tamarda Misrdan, Turkiyadan, Qozog'iston, Qirg'izistondan, Tojikistondan va Bangladeshdan mehmonlar keldi va Abul Mu'in Nasafiy hazratlari to'g'risida juda katta ilmiy mu'tamar bo'ldi. O'sha Abul Mu'in Nasafiyning islom tarixida tutgan o'rinlari, islom ya'ni madrasalari, ma'hadlari ya'ni jomialarida juda katta vazn bosadi. Abul Mu'in Nasafiy, nasafiylar ko'p, 200 dan ortiq nasafiylarni sanashgan. Abul Mu'in Nasafiy Tabsiratul Adilla degan kitoblari bor. Abul Mu'in Nasafiyning Tabsiratul Adillasi bugungi kunning ulamolari, O'zbekistondagi ulamolarning tashabbuslari bilan tarjima qilingan. Lekin u juda mantiqiy, o'z davridagi muxoliflarga ta'rifotlarda raddiyalar bo'lganligi uchun juda ko'p masalalarni inson tushunmasligi mumkin. Abul Mu'in Nasafiy Hanafiy mazhabining 6-chi bosqichidagi ulamolardan hisoblanadilar. Abu Hanifa 1-chi bosqich bo'lsalar, keyingi bosqichlar ya'ni 4-chi bosqichda Imom Maturidiy turadilar, 6-chi bosqichda Abul Mu'in Nasafiy turadilar. Imom Maturidiyning Ta'vilot-i Ahli Sunna, Kitobi Tawhid degan asarlarini mulahhas qilgan kishi Abul Mu'in Nasafiy. O'sha kishi mana shu boshqa masalan o'sha o'z davridagi Mu'tazilalar yoki Qarmatiylar, Botiniylar, turli xil toifali odamlarning fikrlariga asosan ta'rifotda xato qilganlariga urg'u beradi. Masalan, ilmning ta'rifi Mu'tazilalar nima deydi? Ilm idrok qilinadigan narsa deydi Mu'tazilalar. Bir narsani idrok qilinsa ilm bo'ladi deydi. Abul Mu'in Nasafiy aytadilarki, yo'q, idrok qilish ilm bo'la olmaydi. Ya'ni
inson idrok qilolmaydigan narsalarni ham ilm deyishimiz kerak. Faqat idrok qilgan narsamiz ilm desak, unda ateistdan nima farqimiz qoladi? Ko'rmasam ishonmayman bo'lib qoladi. Ya'ni men bugungi tilga tarjima qilyapman buni. Qadimda shu ta'rifni mantiq bilan tushuntirganlar. Ilm nima desa, Abul Mu'in Nasafiy aytganlarki, ilm olimda zohir bo'lgan sifat deganlar. Bu hamma joyga tushaveradi. Olimni sifati ilm deyiladi. Shunda Alloh subhanahu va taoloning o'ziga xos ilm zotiy, azaliy, abadiy sifati deyiladi, bandaga o'ziga xos sifat bo'ladi ilm. Mana shuni, demak, ta'rifini keltirganlar. Mana shu Abul Mu'in Nasafiyning Tabsiratul Adilla kitoblari Maturidiy mazhabining boshqa mazhablardan ustunlik jihatlarini isbotlagan. O'shaning uchun o'sha davrdan keyin dunyoning 80% Maturidiy aqidasini ushlagan. Bularni endi kirib to'xtamasdan, ya'ni hammasini sharhini qilishlikka menimcha ehtiyoj yo'q. Biz bugungi zamonamizda Ahli Sunna val Jamoaga xilof qilayotgan odamlarning fikrlariga mana bu Ahli Sunnaning matnlari bilan raddiyalarni berib ketishligini maqsadga muvofiq deb bildik. Ancha gaplarni gapirganlar, bu joyda Alloh subhanahu va taoloning kalomi g'oyri mahluq deyaptilar Abu Hanifa rahimahulloh. Ana shuning davomida kimda-kim Allohning kalomini mahluq desa, dindan chiqishligiga ham ishora qilyaptilar. Bunga dalillar keltiryaptilar. Aytyaptilarki, وقد قال الإمام أعظم في كتابه الوصية نقر بأن القرآن كلام الله تعالى ووحيه وتنزيله وصفته لا هو ولا غيره بل هو صفته على التحقيق. أبو حنيفة وصية ديگن كتاب لريان بارد وشه كتاب دن يعني اقتباس كيلترب موزونو تولدر يبتلر أبو حنيفة ايتدلر كي وصية ده بس اقرار قلمز تصدق ليمز كي Qur'on Alloh taoloning kalomidir. Uning nozil qilgan vahiysidir. U Alloh subhanahu va taoloning sifati, ya'ni Allohning sifati ayni o'zi emas, ayni sifat Allohdan alohida emas. Buni misolini ulamolar keltirgan, Abu Hanifaga savol berishgan. Bu qanaqa desa, oynaga tikilsangiz, oynadagi aks sizmi degan. Ha siz. Lekin ayni o'zingizmi? Yo'q. Ayni o'zingiz emas, oynadagi sizni sifatingiz, suratingiz, ko'rinishingiz. Bandaning tushunchasiga keltirish uchun bu gapni gapirganlar. Allohning sifatlari ham ayni zot emas, lekin ayni zotidan farqli emas. Zotida qoyim bo'lgan sifat. Buni vasiyat kitoblarida alohida keltirgan ekanlar va davomida aytgan ekanlarki, وهو صفته على التحقيق حقيقتك كره الله نين صفته در بو مكتوب في المصاحف يعني صحيفالرده مكتوب مقروء بالالسن تيلرده قراءات قلنده صدرلرده محفوظ يادلنده والحروف والحركات والقاغات والكتابات كلها مخلوقه Harflar, harakatlar, uni o'qilishligi tarzlari, lafzlari, qog'ozlari, kitobat yozilishliklari, siyohlari, ruchkalari hammasi nima? Makhluq. Li'annaha af'alul ibad. Chunki bularni barchasi bandalar qiladi u ishlarni. Bandalar yasagan narsalarni qanaqasiga biz Allohning sifati deymiz? Yo'q, ular yaratilgan narsalar. Qog'ozlar, harflar inson tarafidan kashf qilingan narsalar. Alloh ilhom qilgan, insonlar kashf qilgan. O'zlari tushunadigan suratga keltirishgan. Alloh taolo o'sha surat, o'sha vositalarga banda tushunadigan tarzda o'zining kalomini nozil qildi. Ash'arilar buni ya'ni xoriqo odat deydi, mo'jiza ya'ni. Inson Allohning kalomini o'qiy oladigan kuchga, quvvatga ega emas edi. Lekin Alloh taolo buni mo'jiza qilib nozil qildi. O'qiy olyapmizmi? Allohning kalomini tushuna olyapmizmi? Mafhumimizda buni Allohning kalomi ekanligiga e'tiqodimiz bo'lyaptimi? Bu mo'jiza.
va kalamullohi subhanahu va taala g'ayri mahluq. Allohning Alloh subhanahu va taoloning kalomi g'ayri mahluq. Li'annal kitabata val huruf val kalimat val ayat kulluha alatul Qur'an li hajatil ibad ilayha. Chunki deyaptilar Abu Hanifaning vasiyat kitoblarida. Chunki kitobat, yozish, harflar, kalimalar va oyatlar o'sha belgilar barchasi Alloh subhanahu va taoloning kitobini, ya'ni kalomini o'qishlik asboblari xolos. Bandalarning hojatiga ko'ra shunaqa asboblar xolos bular. Va kalamullohi taala qoimun bidatihi va ma'nahu mafhumun bihadihi al-ashya. Allohning kalomi uning zotida qoim bo'lgan sifatdir. Biz yuqoridagi sanagan kitob, qalam, harf, qog'ozlar vositasi bilan Allohning kalomini tushunyapmiz xolos. فمن قال كمدكم بأن كلام الله تعالى مخلوق فهو كافر بالله العظيم كمدكم الله نين كلامنا مخلوق ديسة الله سبحانه وتعالى أولوغ ذاتيه كافر بلد والله تعالى معبود لا يزال عما كان وكلامه مقروء ومكتوب ومحفوظ من غير مزايلة عنه انتهى أبو حنيفة يتبتلر الله نين o'zi ma'buddir, ibodat qilinadigan zotdir. Ibodat qilinadigan zot abadiy bo'lishligi kerak. Bir muddatdan keyin yo'qolib qoladigan zot ibodatga loyiq bo'lmaydi. La yazala amma kan. Qanday abadiy bo'lsa, shunday azaliy bo'lish kerak. Allohning boshi oxiri bor deyish noto'g'ri. Ehtiyoj nuqsonga sabab bo'ladi. Alloh taolo nuqsondan, ehtiyojdan xoli. Alloh o'zining sifatlagan sifatlarini sobit qilish Qur'onning boshqa oyatlariga zid kelib qoladigan ma'noda bo'lmasligi kerak. Masalan, doim ta'kidlayapmiz, Alloh osmonda degan gapda makonga urg'u berayotganlar Qur'onning boshqa oyatlariga zid gap gapirib qo'yishyapti. Buni ham davomida keltiradilar. Masalan, Alloh taolo Qur'onda laysa kamitlihi shay va huwa as-sami'ul basir degan. Alloh taolo hech bir narsaga tamsil qilinmaydi, misol qilib bo'lmaydi uni. Misol tamsil, masalan bir narsaga misol keltirish uchun uning tashbihi bo'lish kerak, o'xshashi bo'lish kerak, tasavvuri bo'lish kerak. Tasavvuri bor narsaga misol keltiriladi, tasavvuri yo'q narsani misoli yo'q. Va bu yagona bo'lgan zot Alloh subhanahu va taolodir. Alloh taoloning timsoli yo'q. Laysa kamithlihi shay. Kaf o'zi tashbihga ishlatiladi. Ka o'xshash degani. Mislam o'xshash degani. Kofning o'xshatish masalasi, mislning o'xshatish masalasi o'ta kuchli mubolag'ani tashkil qiladi. Hech bir narsada Alloh taologa o'xshash yo'q. Kimda kim Allohni nimagadir o'xshatsa, Alloh taolo xuddi yuqorida turibdi degandek, biz insonlar ishlatadigan lug'at bilan yuqorini lug'aviy ma'nosini Allohning zotiga sobit qiladigan bo'lsak, Allohga makon sobit bo'lib qoladi. Mana bu oyatga noto'g'ri ma'no aytib qo'yiladi. Alloh taolo osmonda degan gapda makon isbot qilmasdan turib, ulug' Allohning uluvi, ulug' ya'ni ulug'lik egasi ekanligini sobit qilishlik bilan kifoyalanish kerak. Shunda laysa kamislihi shayga tushmaymiz. Xuddi Qur'oni Karimni, Allohning kalomini mahluq deyish kofir qilganga o'xshagan deyaptilar. Alloh taoloning kalomi qiroat qilinadi, yoziladi, yodlanadi. Lekin biz qiroat qilganimizda, yozganimizda, yodlaganimizda Alloh subhanahu va taoloning ilmi, kalom sifati o'zgarmaydi. Intaha deyaptilar. Xo'p. Qola Fahrul Islam. Fahrul Islam deganda ko'pincha Bazdaviyni aytadilar, Ali yuqori. Bazdaviy aytayaptilarki, Alloh halam shunaqa bo'lsa kerak. Boshqa joyda Bazdaviyni o'qigan edim. Qotsaha an Abi Yusuf. Abi Yusuf rahimahullohdan Abu Hanifaning shogirdlari. Birinchi nomerlik shogirdlari. Qoziyu Quzot laqabini eng birinchi olgan zot. Shu kishi aytayaptilar. Annahu qol. Nazartu Abu Hanifata fi mas'alati xalqil Qur'an.
Qur'onni maxluq deyishlik masalasi to'g'risida Abu Hanifa radhiyallohu anhu bilan munozara qildim. Munozara ilmiy mubohasa. Bahs qildim, deyaptilar. Shunda waqad zakara al-mashayikh yo'q. Fattafaqa ra'yi va ra'yuhu ala anna man qala bi khalqil Qur'an fa huwa kafir. Bahsning oqibatida Abu Hanifa bilan mening fikrim bitta joydan chiqdi. Nimaga bitta joydan chiqdi desa, kimda kim Qur'onni maxluq desa kofir degan fikrda biz ittifoq qildik, deyaptilar. Wa sahha hadha al-qawl aydan an Muhammad rahimahulloh. Bu gap Muhammad Abu Hanifaning shogirdlari Abu Yusuf keyingilari Muhammad rahimahullohdan ham rivoyat qilingan ekan. U kishi ham aytgan ekanlar, kimda kim Qur'onni maxluq desa kofir bo'ladi. Waqad zakara al-mashayikh rahimahulloh annahu yuqal al-Qur'an kalamulloh g'ayri maxluq va la yuqal al-Qur'an g'ayri maxluq. Endi bizning shayxlarimiz, ya'ni islom ummatining ichidagi Hanafiy mazhabi, Maturidiy aqidasining mantiq, ya'ni muhofizlari, mantiq asosi, naqlni sobit qilish va unga to'g'ri o'ziga loyiq bo'lgan ma'no aytishda mantiq qurollari bilan qurollangan mashoyixlarimiz aytadilarki Qur'on Allohning kalomidir, maxluq emas degan gapni gapiramiz. Qur'on maxluq emas deyish o'zi bilan kifoyalanmaymiz degan ekanlar. Ikkita jumla qarang. Qur'on Allohning kalomidir, u maxluq emas degan jumla bilan Qur'on maxluq emas jumlaning o'zini aytishlikda katta farq bor ekan. Chunki agar Qur'on maxluq emas deyilsa, unda ovozlar, harflar, yozilgan narsalar ham hammasi maxluq emas degan tushunchaga olib borib qo'yar ekan. Qarang, mantiq ma'nosida naqadar hassos bo'lgan Maturidiylar. Qur'on Allohning kalomidir deyilsa, kalomi nafsiy tushuniladi. Maxluq emas deganda o'sha kalomi nafziyni ya'ni kalomi nafziyni aytilayotgan bo'ladi. Lekin Qur'on maxluq emas deyishi o'zi bilan kifoyalansa, unda mushaf ham maxluq emas, harflar ham maxluq emas, iboralar ham maxluq emas degan fahm insonning fikriga kelib qoladi. Bu noto'g'ri bu. Mana bu noto'g'ri fikrni oldini olish uchun avvalo Qur'on Allohning kalomi deb olish kerak va u maxluq emasdir deyish kerak degan ekanlar. Qarang, Hanafiylarning usullari, Maturidiy aqidasining o'ta hassos, o'ta ajoyib bir yo'lni tutishganlarini ko'ring. Shuning uchun Abul Mu'in Nasafiyni mana shu masalalarda, ta'rifotlarda kuchliliklari, har bir jumlaga e'tiboridan Sayful Islom deyishgan. Islom aqidasining qilichi, keskir qilich bo'lgan bular. Atroflarida hech bitta tushunchadagi odamni kirgizishmagan. Hatto aytarkanlar, Abul Mu'in Nasafiyni ajoyib gaplari bor ekan. Bizga mehmon kelsa derkanlar, uni mehmondorchiligini joyiga qo'yamiz. Masalan, o'zbek xalqi, turkiy xalqlar, xususan o'zbek xalqini har doim yonida nima zikr qilinadi? Mehmondor xalq deyiladi. Mehmondorchiligimiz, mehmondo'stligimiz, ya'ni zarbul masal har doim. Haqiqatda o'zbek O'zbekistonni xohlagan joyiga boring, mehmondorchilikni qotiradi. Turkiy xalqlarda ham shu, Qirg'izistonga ham boring, qo'y so'yadi oyog'ingizdagi. Tojikistonga boring, boshiga ko'tarib mahalla-mahalla talamash qiladi sizni. Qozog'istonga boring, juda mehmondorchilikni qotiradi. Bu o'sha qadimgi ulamolarimizning odobi, keyingi avlodga bergan tarbiyalari bu. Lekin Abul Mu'in aytar ekanlarki, o'zingizlarni mehmon qilishlikda biz ya'ni eng cho'qqi ishni amalga oshira olamiz. Lekin yangi fikr bilan kelsanglar, bu fikrlilarni mehmon qila olmaymiz erkanlar. Fikrni o'sha mezonga, ilmga, naqlga, aqlga to'g'ri, sog'lom tushunchaga solmaguncha u yangi kelgan fikrlilarni mehmon qila olmaymiz, kirgizmaymiz erkanlar. Va haqiqatda o'shon uchun tasavvur qiling, ming yillar mobaynida bularning fikrlari maydonda g'olib bo'lib turibdi. Trollar, salafiylar,
Hizbiylar, Yusuf Davronlar, Abdurahim Shoshiylar bugun paydo bo'ladi. Yomg'irdan keyin chiqqan qo'zi qorindek. Tasavvur qilib turing, daftaringizga yozib qo'ying. 5 yil, 10 yilda bular yo'q bo'laveradi. Yo'qolib qolib, boshqasi chiqib kelaveradi. Bular bardavom bo'lmaydi, davom etmaydi bularning yangi tushunchalari. Nimaga? Chunki aqidada yangi tushuncha qabul qilinmaydi. Aqidada bir oyat ikinchi oyatni inkor qiladigan tushunchalar qabul qilinmaydi. Shuning uchun Al-Qur'an kalamulloh deb g'oyri maxluq derkanmiz. Allohning kalomidir Qur'on, maxluq emas. Bunda nima tushunilyapti? Allohning zotiy sifatidagi kalom tushunilyapti. Agar Allohning kalomi Qur'on Allohning kalomidir degan jumlani olib tashlasak, Qur'on maxluq emasdir deb o'zini aytsak, unda harflar ham maxluq emas, ovoz ham maxluq emas, lafzlar ham maxluq emas degan bo'lib qolamiz. Mana o'sha Yusuf Davron degani yoki uni gaplarini tarqatib yurgan odamlar Abu Hanifaga tuhmat qilishganlari kelib chiqdi. Abu Hanifa aytibdilar: "Va lafzuna bil Qur'oni maxluqun" deyaptilar. Ovoz bilan lafz talaffuzimiz maxluq. Talaffuz maxluq. Alloh subhanahu va taolo va kallamallohu Musa taklima deganda uni davomida keladi. Qanday tushunamiz uni? Alloh taolo Musa alayhi salatu vasallamga o'sha mana yuqorida sanab o'tgan vositalarimizsiz vahiy qildi. Vositalarsiz, na harf, na birorta farishta, faqat hijob ortida vahiy qildi. Va o'shaning uchun Musa alayhi salam o'zini menga ko'rsatam dedilar. Kalomni, ya'ni nafsiy kalomni eshitganlari uchun. Nafsiy kalomni ovoz bilan eshitishlik, ovoz Allohning kalomining sifatlaridan deyilmaydi. Nafsiy kalomning o'zi Allohning sifati. Ovozlar, lafzlar, maktublar hammasi maxluq deyaptilar Abu Hanifaning gaplari. Buni Ali al-Qori sharhlayaptilar. Kama zahaba ilayhi ba'du jahalatul hanabila. Mana shu joyda bugungi kunni salafiylarni aytyaptilar. O'sha qadimda biroz u yoqda bu yoqda paydo bo'lgan, orada bir yo'q bo'lib ketgan, yana biroz yomg'ir yoqqandan keyin chiqqan qo'ziqorinlar xuddi jahalatul hanabila o'ziga hanbali mazhabini nisbat berib, lekin johilligi sababli Allohning kalomi g'oyri maxluq degan jumlani tagiga harflar ham maxluq emas. Tilovatlarimiz ham maxluq emas, tajvidlarimiz ham maxluq emas, hattoki mushaf ham maxluq emas degan o'shalar. Kitob borki mana shu qog'ozlarni ham maxluq emas deyishgan. Bularni ba'du jahalatil hanobila deyaptilar. Endi Nabi sallallohu alayhi va sallamga oid degan bir hadisni keltiryaptilar. Qala al-Qur'an kalamullohi ta'ala g'ayru makhluq va man qala annahu makhluq fa huwa kafir billahi al-azim degan hadis. Lekin buni fa huwa la asla lahu كما بينت في تخريج احاديثه ثم تحقيق خلاف بيننا وبين المعتزله يعني yangi gap ekan. Ya'ni Ali al-Qori Hanafi mazhabining muhaddislaridan hadis borasida oxirgi 500 yillikdan buyog'idagi kuchli isimlardan hisoblanadilar. O'shaning uchun hadis borasida bu kishini tahqiqlari kuchli hisoblanadi. Mavzuotlari bor, ya'ni qaysi hadis mavzu, qaysi hadislar aslalahu, bularni to'plagan alohida kitoblari ham bor. Hadisda ham e'tiborli zot, ya'ni. Shu zot aytayaptilarki, mana bu jumla, ya'ni payg'ambar alayhi salatu vasallamga tegishli deb, Qur'on Allohning kalomidir, maxluq emasdir. Kim Qur'onni maxluq desa, u azim bo'lgan Allohga kofir bo'pti degan hadisni rivoyat qilishadi. Bu hadis emas, la aslalahu degan ekanlar. Buni hadislarning tahrijida bayon qilganman deb o'tib ketdilar. Endi biz bilan, ya'ni Maturidiylar bilan Mu'tazilalarning orasida mana shu masalada nima farq bor desa, aytibdilarki, biz
kalomi nafsini isbot qilamiz. Kalomi nafsini. Mu'tazilalar kalomi nafsini inkor qilishadi. Allohning zotida qoyim bo'lgan kalom sifati yo'q. Alloh taolo qachonki kalomga ehtiyoj tug'ilganda uni yaratdi deyishadi. Shuning uchun mu'tazilalar Qur'onni maxluq deyishadi. Biz nima derkanmiz? Allohning zotida qoyim bo'lgan kalom sifati maxluq emas. Tilimizda qiroatlarimiz, yozayotgan harflarimiz, kitobatlarimiz barchasi maxluq deymiz. Dalillarga kirishganlar, unga kirishib o'tirmaymiz. Bu tushunchani shu asosda berib qo'yaylik dedik. Xo'p. Xo'p. Va sami'a Musa kalam Allohi ta'ala kama qala Allohu ta'ala va kallama Allohu Musa taklima jumlasiga kelmiz. Aziz birodarlar, inshaalloh bu jumladan yangi darsni kelasi kunlarimizga qoldirsak, Haq subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni manfaatli qilgan bo'lsin. Bugun inshaalloh shu suhbatni shu joyda to'xtatamiz. Biroz izoh, ya'ni qo'shimchalar aytsak, bugungi kunimizga tegishli bo'lgan. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda 4 o'rinda tahaddi e'lon qilgan. Tahaddi degani kurashga chaqirish, maydonga chaqirish. Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taoloning mo'jiza, ya'ni ekanligini tasdiqlaydigan kitobi hisoblanadi. Qur'oni Karimning mo'jizaligi tahaddi bilan amalga oshiladi. Ya'ni mo'jiza nima degani? Mo'jizani bugun inkor qilayotganlar bor. Inkor qilayotganlar bu bugungi kunda sunnat inkorchiligi bilan ma'lum bo'lgan tanilayotgan, ya'ni sunnatni inkor qilayotgan toifa bor Turkiyada. Buni rivojiga juda harakat qilib yotishibdi. Ularni orqasidan kuch-quvvat berib yotishibdi. Lekin birodarlar, ularga inshaalloh robbil alamin imkon bermaymiz. Ular mo'jizani inkor qilishadi. Qur'oni Karim mo'jiza emas deyishadi. Va mo'jiza yo'q narsa deyishadi. Hammasining yechimi bor. Qandaydir ya'ni formulasi bor. O'sha formula topilsa yechilaveradi deydi. Bu Qur'oni Karimni inkor qilishga olib boradi. Qur'oni Karim mo'jiza. Mo'jizaligini Alloh taolo Qur'onni o'zida chaqiriq bilan isbotlagan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qul اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا أيتين أي محمد عليه السلام لو الإنس أجر إنسانلار وجنلار برلشب يغلب shu Qur'onga o'xshagan bir kitobni olib kelmoqchi bo'lishsa, tashkil qilmoqchi bo'lishsa, hech qachon buni tashkil qilisha olmaydi. Walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Agar ularning ba'zisi ba'zisiga yordamchi bo'lsa ham. Agar bu ham mo'jiza emas bu, ya'ni ojiz qoldiruvchi degani lug'atda. Buni ham sabablari bor, Qur'onni ham agar sabablarini topsak, biz ham yoza olamiz degan da'voni o'rtaga chiqarib qo'yadi. Sunnat inkorchilarining ko'pchiligi ularga ergashib yurganlar bu da'volardan bexabar. Shuning uchun ularni ogohlantirishimiz kerak. Yo'q, mo'jiza bor. Qur'on Karim bu mo'jizani isbot qiladi. Alloh subhanahu va taoloning kalomi ya'ni nafsiy kalom ma'nosida zotida qoyim ekanligini tushundik. Yusuf alayhi salatu vasallamning suralarida, ya'ni qissalarida o'sha Binyaminni matolarini ichiga malikning Suvaul Malik, ya'ni sug'oruvchi qadahini berkitib qo'yib, Binyaminni olib qolishlik uchun bu ishni qilishganida, bu o'yinni Yusuf alayhi salatu vasallamning akalari
Binyaminni akasi ham o'g'ri edi o'zi deyishadi. Shunda Yusuf alayhi salatu vasalomni oyatda nima deganlari kelgan? Qola bilan kelgan. Aytdi bilan kelgan. Antum sharru makanan degan. Eng yomon o'rinda sizlar. Deb, lekin uni Imom Tahoviyning matnida kelgan minhu bada kalimasi o'sha Qur'ondagi shu oyatdan olingan. Bada kalimasi. Yusuf alayhi salomdan sodir bo'ldi bu jumla. Yusuf alayhi salatu vasallam aytayapti, lekin jumla tuzmayapti. Jumla tuzmayapti, kalima yo'q. Aytdi deyapti Alloh taolo. Aytishlik Yusuf alayhi salomga tegishlik deyapti, lekin jumla yo'q. Buni nima deyiladi desa, kalomi nafsiy deyiladi. Ma'no shu ma'no nazarda tutilyapti. Xuddi shu minhu badani Imom Tahoviy Allohning kalomi Allohdan boshlanadi. Ya'ni harflardan boshlanmaydi, ovozlardan boshlanmaydi. Yaratilmaydi Allohning kalomi. Allohning kalomi uning zotida qoyim bo'ladi. Biz uni o'qib tushunishligimiz uchun bizga o'rtadagi vositalar orqali Alloh taolo uni nozil qildi. Bu Allohning mo'jizasi. Banda buni Allohning kalomini eshitadigan qobiliyatda emas banda. Lekin Alloh taolo buni bandaga tushunadigan vositalar bilan nozil qilib qo'ydi. Shu narsalarni farqiga borishimiz kerak. Xo'p. Bugun savol-javob qilaylikmikin dedik. Ancha ishlar o'tib ketibdi biz safarda yurganimizda. Yoki jumlani shu yerda to'xtatsak-da, darsga aralashtirmasakmi, keyinroq bir suhbat qilsakmi? Savollar ham juda ko'payib ketibdi. Ko'pchilikdan tashakkur xatlari, boshqa narsalar olyapmiz. Va odatdagidek zoti betayillar, yuzi betayillar, hizbiyga o'xshagan vobshi betayillar otarchilarni tarafiga o'tib olib, bizga qarab, ya'ni kampirlarni g'ibatini qilib o'tirishibdi. Battar bo'linglar bu kuninglardan. Hali bundan ham battar bo'lishinglarni ummat tomosha qiladi. Alloh subhanahu va taolo islom ummatiga o'zi nusratini va'da qilgan. Bu nusratga islom ummatining haq yo'ldagi manhajiga yuraroq erishamiz. Ahli sunnaning jamoasiga kirib oling, bo'ldi, g'olibsiz siz. Nima bo'lishdan qat'i nazar. Ahli sunnaning jamoasiga kirib olish kerak. G'alaba shunda ahli sunna bilan biz nasibalanamiz. Agar ahli sunnadan chiqib ketsangiz, butun dunyo sizga yordam bersa, Londonda sizga ofislar och bersa, orqangizdan pul tikib turishsa, har hafta 10 ming dollar berib mahallaga tarqat desa, qo'lingizga qurol berib Turkiya hukumati orqangda desa, kuchingiz yetmaydi. Sizni bir kun qurbon qilib yuborishadi. Ularga qo'shilib o'sha ishlarni qilish oqibatida yaxshilik bilan yakun topmaydi bunday narsalar. Biz ahli sunnaning o'zida qolishligimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي